xanaga kim tırnaq qazar? Türfə nə rəng səvdaları var? Tarazısı büzülgən bazar. Bir kəmi tülməgən dünya. Dünya, dünya, dünya. Vəqfası bulməgən dünya. Yürəklərini dərdkə tüldürüb. Bir kəmi tülməgən dünya. Fırsatları yerdik şaşkənlik. Təşvişləri tağdan aşkənlik. Daryaları tülüb daşkənlik. Bir kəmi tülməgən dünya. Nalımaqdan asla yok fayda. Töküs dünya bu başqa cayda. Ta azaldan büzülməz qayda. Bir kəmi tülməgən dünya. Aşuna aytib mən de mənim. Onda balki rozi bo'larman. Mayli. Zuhra, seni ziyofatga taklif qilsam, men bilan birga borasanmi? Albatta, sen bilan boraman. Xo'p, bo'lmasa gaplashamiz. Zuhra, nimalar qilyapsan? Menga va'da berganding. Qani o'ylab ko'ray-chi, balki sen bilan kafega borarman. Bor, bor. Savol. Intizor. U boshqa hech narsa gapirma. Bahor, agar Zuhro olgan bo'lsa-chi? Uni qo'lidan keladi. U seni shunaqa sotib ketgan. Yo, bu boshqani ishi. Menimcha, meni kimdir yomon ko'rsa kerak. Kim bo'lishi mumkin asal? Agar yomon ko'rsa, nega uzuni qaytarib berdi? Bilmasam. Kim bo'lishi mumkin? Bu qimmatbaho uzuk. Bu yerda qandaydir sir bor. Lekin eng asosiysi uzuging topildi. Alo? Alo, Shirin. Voy, assalapa. Assalomu alaykum, assalapa. Va alaykum assalom. Shirin, uyda nima gaplar? Yaxshi bo'ldi, telefon qilganingiz, opa. Sizga muhim gap gapirmoqchi edim. Bugun oyim azizam bilan ajrashaman dedilar. Nima dedilar? Ajrashaman. Oyim aytdiki, azizam ketgandan keyin siz uyga olib kelishlarini aytdilar. Shirin, aniq aldamayapsanmi? Yo'q, qaytaraman. Endi siz kelasizmi? Hammamiz birga yashaymizmi? Ha, albatta. Xudo xohlasa sizlar bilan birga yashayman. Shirin, men senga telefon qilaman, xo'p? Xo'p, bo'pti. Ah.
nima, nimaga qarayapsan? Agar sir ochilsa, qizig'i qolmaydi. Men senga hech narsa ko'rsatmayman. Sen borib, Anora Kamolovnaga aytib berasan. Hammasini ko'rib oldim, Aziza. U qog'ozga yigitlarning ismini birma-bir yozib chiqibdi. Yo'g'i. Tezroq birinchisini tanlab, taklif qil. Bo'lmasa boshqasi kelib ketadi. Bu sen o'ylaganchalik narsa emas, Asalim. Men shunchaki bu yerga sinfimizda o'qiyotgan bolalarni imkoniyatiga qarab yozganman. Buni qaraya, dasturxonchi xotinga o'xshaysan. Bor unda, yigitlaring taklif qil. Taklif qilaman ham. Men birovlarga o'xshab nozlanib o'tirmayman. Taklif ham kutmayman. Borib taklif qilaman, bo'ldi. Bilganingni qilaver. Men baribir u yerga bormayman. Voy, nega? Agar bormasang, Shahboz seni xafa bo'lgan deb o'ylashi mumkin. Rostdanmi? Yaxshi. Unda boraman. Bu boshqa gap. Lekin ziyofatga borganda albatta vals bo'ladi, to'g'rimi? Ha, albatta. Bunga nozik harakatlar bilan raqsga tushish kerakmi? Shuni qilish kerak. Men ham Shahboz valsga chaqirsa kerak, ha? Bo'lishi mumkin. Voy, xayolparast. O'zing ham xayolparast. O'zi sen valsga tushishni bilasanmi? Qizlar, ichimga sig'mayapman. Bir gap aytaymi? Xullas, oyim bilan azdaki ajrashayotgan ekan. Rostdanmi? Ha. Voy! Mana buni yangi bo'ladi. Zo'r bo'pti, rostdan. Hozir shirin telefonda ayt. Yo'g'i. Sen o'zi meni qadrimga yetishing kerak-da, Lola. Sen mendan xafa bo'lma. Bir pasta qovoq tumshuq soradigan bo'lib qopsan. Ikki kundan beri gapirmaysan, og'zingga talqon solganga o'xshab. O'tir. Gap bor. To'g'risini ayt. Senga haliyam yo'qamanmi? Bir xil ishlaringiz kurakda turmaydi. O'sha pullarni olmasligingiz kerak edi. Ke, yonimga o'tir. Ke, endi? Hozir kalta yeysan bo'lmasa. Qo'ysangizchi. Hozir shirin kelib qolishi mumkin. Kemisanmi? Kemisan-a? Bo'pti unda. Yarashdikmi? Yarashdikmi? Ha? Bu boshqa gap. Xotin degan shunaqa bo'lsa-da. Oyi! Oyi! Hozir! Voy! Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Nima uchun ertalabdan kelib olding? Oyijon, sizni juda ham sog'indim. Oyi! Azzaki bilan ajrashdinglarmi? Kim aytdi senga? Shiringa qo'ng'iroq qilgandim aytdi. Oyim Azzaki bilan ajrashyaptilar deb. Oyjon, men umidimni yo'qotmagandim. Men ishonardim bir kun kelib oyim u yaramas erkakni uydan haydaydilar deb. Haliga. Asal, sen qo'rqmang oyjon. Biz baxtli yashaymiz. Men pul topaman, biz baxtli yashaymiz. Ey xotinjon, buni qaranglar. Masalan, kelib qopdi-yu mana. Aynan nonushtaga keldingda. Nonushta ham qilmagan tursan, ha? Qani, nonushta qilamiz. Oyi. Ajrashgan deb shirindan eshitdim. Yana qani, ajrim nola? Bu
bunaqa oydagi ayoldan voz kechib bo'ladimi? Bunaqa ayol yer sayyorasida bitta-yu. Endi oila degandan keyin bo'lib turadi. Bu oila bu. Yarashamiz. Urushamiz. Urushamiz, yarashamiz, bo'ladi shunaqa. To'g'rimi onasi? Sen onangni oilasidan ajrashishni xohlaysanmi? Shunchalik ajrashishni xohlaysanmi, qizim? Men sizga boshqa hech narsa demayman. Siz menga gapirishga so'z qoldirmadingiz. Meni baxtli oilam bor edi. Oyim. Singlim. Siz hammasini sarobga aylantirdingiz, oyi. Endi men baxtsizman. Asar! Asar! Eshityapsanmi o'sha ayolni pullarini olmadim! Uni basharasiga otdim, eshityapsanmi? Sen uchun qildim shuni, Asar! Eshityapsanmi? Sen uchun qildim, qizim! Ko'rdingmi qizingni qanaqaligini? Asal qizim, ketma, iltimos, ketma! Qizim, qizim, qizim! Asal! Anora Kamalovna. Kechki ziyofatga qizlarga ruxsat bering, birozgina dam olib kelishardi. Yo'q demang. Tadbir kechqurun bo'ladimi? Ha, kechqurun-ku, lekin bu deganim kunduz-kundan kechgacha. Diyora? Nima? Meni peshonamga chinni yoki ahmoq deb yozilib qo'yilganmi? Anora Kamalovna, nega unaqa deysiz? Sen tushunmayapsanmi nimagaligini? Seni qizlaring qayerda yashayapti? Qayerda ta'lim tarbiya olishyapti? Unutib qo'yishgan shekilli. Yoki o'zlarini boyvachcha oiladan, deb o'ylashyapti. Ularga kechki tadbirni kim qo'yib qo'yibdi? Nima qildi? Hech ham borishmagan bo'lsa, tuni kun mana shu yerda bo'lsa. Ha, birozgina dillari yayrab kelishsa nimasi yomon? Voy bechoralari. Qarang-ku. Nima? Ular borib o'yin kulgi qiladi, sen kutib o'tirasan ularni? Yo'q. Nega kutib o'tirar ekanman? Men ham raqsga chiqaman, axir yoshman. Yoshsan. Xo'p, deya qoling. Iltimos, o'zim nazorat qilaman. Bilasiz-ku? Ha, bilaman. Bilaman. Mayli. Nima ham dirdim? Agar biron bir muammo chiqsa, bilib qo'y, Diyora. Seni jazolayman. Xavotir olmang, hech qanaqa muammo chiqmaydi. Soat 10 da biz mana shu joyda bo'lamiz. Kelishdikmi? Bo'pti, bo'pti. Kelishdik. Aytgancha. Anora Kamalovna, yuring siz ham biz bilan. Raqsga tushib kelasiz. Uzr, uzr. Gapirmadim, rahmat. Men ketdim. Hali sen men bilan raqsga tushmoqchimisan? Men senga ko'rsatib qo'yaman raqsga tush qanaqa bo'lishini. Mahmadona. Pul qolinglar. Diyora opa. Voy Diyora opa. Diyora opa. So'radingiz qilamiz, ziyofatga boramizmi? Men so'radim. Voy, men senga aytdim. Kelinlarni qo'ndirdim. So'rabdi. Men ham sizlar bilan boraman. Tayyormisizlar? Maza qilib o'ynab kulib kelamiz. Lekin nazoratimda bo'lasizlar. Amin, sizlarga ko'z qulog'im bo'laman. Nima kiyamiz? Jonga tegdi aziz, har bir birda bo'ldi. Qizlar, qaniqsiz bo'linglar. Bo'la qoling. Rahmat, Diyora opa. Arzimaydi. Ay, qizlar, qizlar. Ajoyib. Asal. Bo'ldi. Ko'p ham o'ylaverma.
Menimcha uni ota-onasi ajrashmagan. Shunga g'amgin o'tiribdi u. Yur so'raylikchi. Asal? Qalisa Asal? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi Asal? Oyim hech qachon o'sha az bilan ajrashmaydilar. Men ham uyimga hech qachon qaytmayman. Qancha orzularim bor edi, hammasi sarobga aylandi. Peshinangga yozilgani bo'ladi. Ey qizlar, siz bilan yashurasan. Qizlar? Nima durasan, Aziz? Ominani qarindoshlari yangi ko'ylak olib kelishdi. Yuringlar, nimadir kiyib ko'ramiz. Kechqurungiz ziyofatgami? Ha? Voy, zo'r-ku. Eng chiroylisi menga. Voy, Aziz, olaver, hammasi senga. Xo'p. Oxirgi borgan eng xunuk ko'ylak oladi. Biz nima dardda, Aziz nima dardda? U nima haqida gapiryapti? U ziyofatga kiyishga ko'ylak tanlayapti. Ha, aytgancha, Anora Kamolovna bizni ziyofatga borishimiz uchun ruxsat berdilar. Ha. Yur seni. Ko'ngling yoziladi, o'ynab kelamiz, kayfing ko'tariladi. Biz sensiz bormaymiz. Sen borsang, bora qolasan. Biz uchun borishing shart. Yurasan. Oxirgi borgan eng xunuk ko'ylak oladi. Hozir shu yetmay turdi endi menga. Nima xohlayapti yana bu mendan? Alo? Alo. Assalomu alaykum xola. Ha, nima bo'ldi yana? Nima bo'ldi? Meni qon guruhim qizimga to'g'ri kelmadi. To'xta, to'xta, o'zingni yig'ishtirib ol. Namuncha yig'laysan? Namuncha yig'laysan? Bo'ldi, yig'lama. Bo'pti, men ham qon topshirib ko'raman. Balki unga meniki to'g'ri kelar. Lekin Sevarani qon guruhi to'g'ri kelish kerak. Uni tezroq shifoxonaga olib keling. Yo'q, men bu ishni qila olmayman. O'zingni qo'lga ol, deyapman. Agar qon guruhi mos kelsa, o'zim tushuntiraman. Iltimos, olib keling. Yo'q, sen bu ishni qilmaysan. Shuncha ishdan keyin axir qanday qilib bulani bu narsani unga tushuntirasan? Siz shunday qilasiz, xola. Agar qizimga bir gap bo'lsa, sizni ham soq qo'ymayman. Agar qizimga biror narsa bo'lsa, men chidolmayman. Menga qara. O'zingni bosib ol, deyapman. Men bu ishni qilmayman. Yetar endi. U qizni shuncha qiynaganimiz, tushunyapsanmi? Yetar. Jonimga tegdi. Ey. Nima kiyamiz? Nima kiyamiz? Nima kiyamiz? Nima kiyamiz? Nima, nima, nima? Ominani ko'ylaklari ham to'g'ri kelmadi. Ko'ynak yesa nima ham kiyarding? Qayerdan olamiz o'sha ko'ynakni? Aytgancha, meni bir tanishim bor. Juda ham ko'ylaklari ko'p. Balki o'shandan yordam so'rab ko'rarmiz. Ha. Lekin hammamizga o'lchamlari to'g'ri keladimi, yo'q, bilmadim. Meni xayolimda bitta orzu qilgan ko'ylagimni bichimi bor. Men o'shani bugun tikaman. Senga maza. Sen ko'ynak tikishni bilasan. Bizchi? Men esa Diyorapadan yordam so'rashim mumkin. Men esa shu ko'rpani yirtib o'zimga ko'ylak tikaman. Qizlar, men yaqinda bittasidan tanishgandim. U juda ham boy. Oo. U tortinmay menda yordam so'raverdi, lekin men qo'ng'iroq qilishga tortinib turibman. Mayli, telefon qilavergin. Ha, qo'ng'iroq qilib ko'r. Menga ham berarmikin kiyim? Berarmikin? Xohlasang, men telefon qilaman. Telefon qil, intizor.
Balki hammamizga ko'ylay berar. Bo'pti, men telefon qilib so'rab ko'raman. Tezroq so'ra. Bo'l. Menga eng chiroylisi. Yaxshi ham intizor bizga sochimizni turmaklash uchun dazmol sovg'a qildi. Bir-birimizni sochimizni turmay qilib qo'yamiz. Men o'zimni sochimni sizlarga ishonmaysan. Mayli, o'zingizga qo'y. Kim o? Kiravering. Voy! Chaqirdingiz Manora Kamolovna? Sevara. Ke, kelaver. Qani? Ke o'tir. Mana senga sharbat qo'yib turdim. Qani? Qani ol, tatib ko'r. Manora Kamolovna. Agar mendan biror gap bilmoqchi bo'lsangiz, men hech narsani bilmayman. Bilgan taqdirimda ham hech kimni sotmayman. Aha. Endi sizga ortiq agentlik qilmoqchi emasman. Sevara, qanaqa agentlik? Nimalar deyapsan? Sen meni umuman noto'g'ri tushunibsan. O'rtoqlaringni xatosini menga aytishing. Bu seni fuqarolik majburiyating. Axir men sizlarni himoya qilaman-ku. Sizlar hali yoshsizlar. Bilib bilmay xato qilib qo'yishingiz mumkin. Mana, o'zingdan qiyos. Qani sharbatni ich. Ol, sen uchun olib keldim axir. To'g'ri. Men xato ish qildim. Lekin endi gap tashishlar bo'lmaydi. Sevar, senga necha marotaba aytganman? Oyingni qidirishni bas qil deb. Yo'q, sen meni eshitmading. Agar meni gapimga quloq solganingda edi. Qamayla. Sharbatni ich. Ich.